Toshkent viloyati hududida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining sonini kamaytirish, shuningdek yo'l harakati qoidalarini keng ko'lamda targ'ib qilish maqsadida viloyat hududida targ'ibot avtokarvoni tashkil etildi. Targ'ibot avtokarvoni ishtirokchilari hamda avtomobillar Yangi O'zbekiston bog'i oldida yig'ilishdi. Yuk avtomobillariga targ'ibot bannerlari joylashtirildi. Dastlabki manzil Yuqori Chirchiq tumani Yangi Bozor shahri bo'ldi. Mazkur joy transport vositalarining gavjumligi harakat ishtirokchilarining ko'p to'planadigan hudud hisoblanadi. Shu sababli targ'ibotchilar dastlabki tushuntirish ishlarini aynan shu joyda boshlashdi. Shu joyning o'zida tadbirga qiziqish bilan qaragan fuqarolar bilan suhbatlar tashkil etildi. Yo'l transport hodisalarining qanday kamaytirish mumkin? Qoidabuzarliklarni oldini olish uchun nimalar qilish kerak kabi savollarga javoblar berildi. Bu mavzuda ishtirokchilarning fikr mulohazalari tinglandi. 100 marta eshitgandan 1 marta ko'rgan afzal deydi. Xalqimiz shu ma'noda bugungi targ'ibot avtokarvonida qoidabuzarliklarni ayanchli manzarasi muhrlangan transport vositalarini ko'rgazma sifat maxsus evakuatorga yuklandi. Kechagina egalarini uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilib yurgan bu temir tulporlar yo'l harakatlari qoidalarining qo'pol tarzda buzilishi oqibatida bir uyum temir parchalarga aylangan. Afsuski, bu halokatlar insonlar umriga ham zomin bo'ldi. Parkent tumani markaziga kelib to'xtagan targ'ibot avtokarvoni odamlarni o'ziga jalb etdi. Asta-sekin uning atrofida harakat ishtirokchilari egallashdi. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari ularga og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari ularni keltirib chiqarayotgan omillar to'g'risida ma'lumot berishdi. Tadbir shu bilan nihoyasiga yetmaydi. Uni yo'l transport hodisalari tahlili asosida viloyatning barcha shahar va tumanlarida o'tkazish rejalashtirilgan.